Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan apparatimiz bu semichka, pistachka, har xil turdagi mag'izlarni upakovka qilib beradigan apparatimiz. Mana ko'rib turganingizdek, har xil turda qoliplar bor buni o'zining ichida. Mana shu ichidagi yumaloqni olsangiz, o'sha razmeri kattalashaveradi va buni ichiga qancha yumaloq qo'ysangiz, razmeri o'shancha kichkinalashaveradi va yana o'zimizni o'zbek akalarimiz shu narsani ixtiro qilishdi. Buni kichkina-kichkina qilib, qurut razmeriga olib kelishdi va qurutni ham dona-dona qilib upakovka qilishni yo'lga qo'yishgan. Xuddi shu apparatning yordamida. Bu apparat ishlatish juda ham oson, upakovka qilish shunchalik qiyin emas. Oddiy 220 topga ishlaydi. Bemalol uy sharoitida biznes boshlab, tarqatib, do'konlarga tarqatib biznes qila olasiz.